Assalomu alaykum akalar. Bugun sizlar bilan tezkor aviya. Bugun sizlarga Samarqanddan qo'yilgan reyslar haqida tushuntirib o'taman. Xo'p, sizlar ungacha YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarimiz sizlar uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, Samarqanddan Kazanga uni bagajligi 2.9 million so'm chiqadi, bez bagaji 2.700.000 so'm chiqadi. Samarqanddan uchadigan vaqti 15:40 da, Kazanga borib tushadigan vaqti 17:10 ga borib qo'nadi. Samarqanddan Istanbulga uni vaziratligi 3.300.000 so'm chiqadi, bez vaziratligi 2.900.000 so'm chiqadi. Samarqanddan uchadigan vaqti ertalab 8:55 da, Istanbulga borib qo'nadigan vaqti 11:55 da borib qo'nadi. Samarqanddan Sankt-Peterburgga uni bagajligi 3.500.000 so'm chiqadi, bez bagaji 3.300.000 so'm chiqadi. Samarqanddan uchadigan vaqti 17:40 da, Sankt-Peterburgga borib qo'nadigan vaqti 20:50 da borib qo'nadi. Samarqanddan Vunuko'ga uni bagajligi 3.250.000 so'm chiqadi, bez bagaji 2.950.000 so'm chiqadi. Samarqanddan uchadigan vaqti 21:15 da, Vunuko'ga borib qo'nadigan vaqti 23:30 da. Akalar, sizlarga reyslarni vaqti bilan narxlarini tushuntirib o'tdim. Bizning manzilimiz Farg'ona shahar Tojmahal ro'parasida. Kimga qanaqa arzon aviabilet zarur bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat aloqadamiz. Telegram, WhatsApplarimiz ham ishlayapti. Masofadan turib ham aviabiletlarni rasmiylashtirib beraveramiz. Telegram, WhatsAppdan pasportlaringni rasmini tashlasalaring, biz sizlarga biletlarni yozib onlayn variantini tashlab beramiz. To'lovini klik orqali to'lov qilib berasizlar.